Mana do'stlar, Captiva 4 nomeringiz nechida aka? 91lik 410 24 25. Telefon qilaverasizlar, baraka qilasizlar. O'tib beramiz deyaptilar. Yangi pachka masla deydi-ku. Mana shu Captiva bo'ladi. Любой ustoga javob deyilyapti. Ishoning. O'zingizga ishoning. Eng zo'rini minishga loyiqsiz. Eng zo'rini mining. Eng yangisini mining. Captiva 4 do'stlar. 2018 probeg qancha buni? 48 ming. Kraska toza. Polni radni vakuumlagan to'ydan chizilgan joylari yo'q, ideal badani. Salonlarni bitta ko'ramiz. Masalan, kengligi. Endi bu 7 o'rindiqlik salafan pech, probegi juda ham kam yurgan ekan, avtomat korobka. Xo'sh. Bitta orqasini oching qani, propanchasini ko'raylik. Ha, tayyor, zapaskan tayyor. 7 kishi skameyka, propani tayyor bo'ladi, zapaskan. Tabletka balon qo'yilgan ekan. Nechtalik bu? 63 talik. 63 talik. Balonlar, yangi balonlar. Polni bak bilan to'g'risida yuradimi? Ziyod yuradi. O'nta gazdan 8,5 kristop raska. Cobalt расход deydi bu. O'zi ham metali ham boku. Просто tak emas-da. Moshinda odam uchun yaratilgan. Bitta kapot ochasizmi? Mana motor 2.4lik atmosferniy motor. Propan qo'yilgan. Propan ustanovkasiga o'zi buni 1,5 ming dollar ketadi. Yo'q, 500-600 dollar ketadi. Polirovka qilingan. Mashina o'zingiz nomingizdan? O'zimiz nomimizdan mashina. Labay. Shumka qilingan, balonlar yangi. Shumka qilingan. Kraska toza. Kraskalar bor, 1,5 dollar asl qilingan, 2 ming dollar asl qilingan mashina. Oxir qancha deyapsiz buni naqdga? Oxiri 18 ming bersa beramiz. 18 ming? Yana bir narsani tugatib beramiz. Do'stlar, mana yangi Captiva 4 pulga arziydigan mashina, yangi ekan. 44 mingta yurgan propanda. Bu yerda Captiva 3 ham bor. Uni Captiva 3 keyingi obzor qilaman. Mana shu holatda turibdi. Hammaga nasib etsin. Hamcha so'raladigan hamma narsasi so'raldi. Yil 2018 esa probeg halol qaytarilmagan. O'ziniki probegi. Любой joyga proyekt 2 kun olib ketib, polni tekshirtirib, hamma joy ko'rsatsin. Bo'ldi. Mashinaga javob deyapti do'stlar. Hammaga nasib qilsin. Cobalt расходda yuradi bu. Propanda. Do'stlar, mana yangi Captiva 4 pulga arziydigan mashina.